yetib keldik. Asaldeyni bu koni juda ham qiziqarli bo'ldi. Qiziq bo'ladi. Bunaqasi bu 10 yillikda bo'lmagan. Assalomu alaykum. Men Asal Shodiyevaning menejerlari bo'laman. Bugungi kinofilmimizda Asal Shodiyeva bosh roldalar. Shohrux aka bilan birgalikda shu premyerani biz komanda bilan sizlarga ochib berishga harakat qilamiz. Nahotki men Asal Shodiyevaning YouTube kanaliga chiqaman. Bugun xullas Asal Shodiyeva yangi filmining premyerasi bo'lib o'tayapti. Musiqa bu sevgi, bosh rolda Asal Shodiyeva. Mani taxminiy fikrim bo'yicha 1 yil 8 oy deganda, deyarli 2 yil deganda film premyerasi bo'lib o'tyapti. Kutyapmiz hamma qatori, muxlislar qatori. Xudo xolasa yaxshi film bo'ladi degan umiddaman va ilk marotaba Shohruxxon bilan Asal Shodiyeva bitta filmda bosh rolda, filmda ham o'sha sevishganlar rolini ijro qilishyapti. Mana bugun Xudo xolasa ularni bitta filmda bosh rolda sevishganlar obrazida ko'ramiz. Asal Shodiyevaga o'zimiz tanish bo'lgani uchun, tanish bilishimiz bo'lgani uchun qiynalmadi Asal Shodiyevani rolga taklif uchun. Gonorar olmadilar. Bu proyektni biz hammamiz gruppamiz bilan o'ylab chiqardik. Xonsaroy va bizning ijodiy guruhimiz. Bilmadim, Asal shunaqangi uyatchan erini oldida, bilmasam qanaqa qilib bu sevgini o'ynadi, nima qildi, qanaqa partnyor bo'la olishdi. Menimcha qiyinroq bo'lgan bizga. Oxirgi kungacha baribir film montaj qilinaveradi, kesilaveradi. Yangi versiyalar tug'ilib kelaveradi. Bugun eng oxirgi versiyasini birgalikda tomosha qilamiz. Soat 6:00 bo'lmasdan bu to'ldimi? Deney qiziq bo'ladi. Bunaqasi bu 10 yillikda bo'lmagan. Musiqa bu sevgi filmining ilk taqdimotiga yetkazdi. Shohruxxon va Asal Shodiyeva. Hali aytib o'tganimdek, bu film 1 yil 8 oy deganda mana shu kunga, ya'niki premyera kuniga yetib keldi. Xo'p, Asal Shodiyevada hayajon. Myuzikallar bo'la olgan. Albatta Shohrux aka o'zlarining yo'nalishlaridan uzoq ketmagan holda nafaqat Shohrux aka qo'shiq kuylaydilar, balkim kutilmagan qahramonlar ham qo'shiq aytadi. Sekret. Assalomu alaykum. Biz premyeraga mana yetib keldik. Kechik qolib albatta. Menimcha kunlar uncha ko'p bo'lmadi. Chunki kinoda aktyorlar juda ham ko'p edi. Qiynashmadi. Shohrux akaning so'mkalari har doim yengil o'tadi. Chunki o'zlari ijodkor bo'lganlari uchun ijodkorlarni yaxshi tushunadilar. Inson so'mkamizda juda ham katta ishni bajarganlar. Sunat aka, rejissor. Premyeraga kelganingizda hamma yaqinlaring ko'rib, gaplashib, kulishib kirging keladi, lekin ulgurmaysan. Chunki kech qolaman. Kinodan taassurotlaring. Oskarda turganimda yarashaman. Hayajondamisiz? Ha. Sizni qo'llab-quvvatlashga nechta odam kelgan? Hamma kelgan. Kimlar? Butun qarindosh urug'larim, meni muxlislarim. Assalomu alaykum. Siz ham hayajondamisiz? Juda ham albatta. Men xursandman. Hayajon yo'q, chunki bilaman bu kino zo'r chiqadi. Zo'r chiqqan. Alaykum assalom qizim. Bugun mana biz uchun xursandchilik kun. Shu Asal bilan Shohruxxonga omad tilayman. Bu bilasizmi, 33 ta filmga tushgan bo'lsa, 35-chisi bo'lsa kerak.
Hammasida demak ishtirok etasiz. Albatta, Bundan keyingi filmlarda ham ishtirok albatta. etish nasib. Sog' salomat bo'lib tursak, albatta. Man Asalni san'atini, ijodini doim qarab turaman. Bu yoshligidan shu muzikani, san'atni, kinoni yaxshi ko'radi. Men o'ylayman, bugungi mana ko'rsatayotgan tadbir ham buni yutug'idir. Biz faxrlanib yuramiz. Assalomu alaykum, Amir. Очень приятно. Asal opani jiyanlari bo'lasiz-a? Plемянник. Qanaqadir yaxshiroq niyatlaringiz bo'lsa ayting. Чтобы она не болела, и у нее было много пример. Yana ko'proq filmlarda shunaqa o'ynashi, желаю ей. Вот. И bu filmni ham rosa kutyapmiz. Я думаю, будет интересно. Yana желаниялаringiz bo'lsa aytsangiz bo'ladi. Asalni Shohruxni tabriklayman bugungi premyera bilan. Ijodlarida yana barkamollik. Asalni hamma kinolari juda ham chiroyli, juda ham ma'noli. Har bitta rolga o'zini o'sha yondashuvi o'zgacha boshqa aktrisalardan unga ijodiy zafarlar, muvaffaqiyatlar tilayman. Bundan ham zo'r kinolar, bundan ham katta bo'lgan premyeralarga kelish nasib qilsin. В первую очередь, как женщине, я ей хочу пожелать семейного счастья, сильного тыла, чтобы они были счастливы, чтобы они были удачливы, чтобы их детки их радовали. А как личности, как женщине, в ее личной профессии, в ее карьере, конечно, я ей желаю, чтобы она достигла таких высот, которые она для себя наметила. Я знаю, у нее все получится, потому что она профессионал своего дела. Вот. Сарочка – это наша звездочка, наша звезда. Сарочка, она всегда такая вот как необыкновенной какой-то красотой, взглядом, каким-то вот. Она вдохновляет. Я хочу от всей души ей пожелать процветания, любви, чтобы вот у Асали было все настолько с легкостью, какая она сама в этой жизни. Всего хорошего. Mana bugun Asal Shodiyevani butun oilalaridan biza intervyu oldik. Endi hozir kinoni tomosha qilamiz. Qanaqa bo'lganini dastur davomida ko'rsanglar bo'ladi. Tez kunlarda filmning ham to'liq versiyasi YouTube kanalida chiqadi. Ko'rdim, lekin bu yerda ko'rish boshqacha bo'ldi. Juda ham romantika bo'ldi. Romantika, taassurotli, global temalar juda ham yumshoq tarzda yetkazib berilgan va bu albatta rejissyorlarning iqtidori. Разве там не было клипа, когда вы первый раз позвали Асаль в клип Шохруха? Нет? А что было связано с этим? Там же тоже снимали что-то. Много чего. Где этот? Тошкенгуляры, вот это вот. Площадь. Обсуждение. Это семейное обсуждение. Если я расплакалась, мана ягладчата бугон, значит, игра была идеальная, актерское мастерство было на таком уровне колоссальном, что я плакала, сидела. Я в восторге. Ichki dunyoni ochib berishgan. Keyin mana hozirgi bizda bo'layotgan muammolar bor-ku. Binolarning buzilishi, noqonuniy ishlar degan narsalar bor. Lekin san'at bitta narsa bo'lgan, hamma narsadan san'at ustunlik qilgan. San'at Haqiqiy muxlis. Вот, потому что ko'p narsani ko'rgan. Haqiqiy rejissyor ayollari.
rejissyor qilgan ayol. Asallarni tetapoya qilgan inson. Tarbiyani eng kitobni qo'liga berib mutolaa qildirgan inson mana shu ayol. O'shaning uchun ham nima deydi? Haqiqiy muxlis deyman bularni. Va barcha muxlislarni bu filmga taklif qilib qolaman. Kelmasanglar ko'p narsa yo'qotasiz. Kinodagi ikkala obrazi menga yoqdi, chunki juda samimiy chiqqan. Yoshligini ham juda chiroyli Photoshop qilishgan. Shohruxxon o'ynagan joylari yoshligida men Muhammad Yusufni ko'rdim. Meni yig'latishdi. Har doimgidek. Kino juda ham yoqdi. Taklif qilishganda juda ham xursand bo'lganman, chunki o'zi misol uchun ijodkor odam, biz Instagramda ko'rib boramiz, kino, serial, yaxshi proyektlar boshlansa, misol uchun har doim voy men ham qatnashsamki degan tuyg'u bo'lgandi va shu bugungi ijro etgan rolim menga ta'sir nasib qilgan ekan. Muhabbat bu sevgi meni o'z birinchi ijro etgan rolim hisoblanadi. Menga juda ham yoqdi bugun. Qiyinchilik bo'lmadi, hammasi zo'r bo'ldi, faqat hamma aktyorlarni bitta joyga yig'ish qiyin bo'ldi, chunki hammasi taniqli, hammasining ishi ko'p. Bir oylab kutdik. Sho'rlik aktyor jamoasi haqida so'ramoqchi edim. Aynan qaysi rolga, qaysi aktyor yoki bloger tushishini oldindan qanaqa ko'ra oldingiz? Chunki yaxshi, juda ham yaxshi tanlangan. Juda ham yaxshi. Bobur akani rollari o'zlariga juda ham yarashgan. Uni men tanlamaganman. Bizlar rejissyorlarimiz bor, komandamiz bor, hammamiz qo'shilib tanlagan. Mana premyera ham tugadi. Rosa intervyular berib tashladim. Nima deganim esimda ham yo'q. Kino tayyor bo'lishi bilan, ruxsat tegishi bilan sizlar uchun ham faqat mana shaxsiy YouTube kanalimda sizlarga ham taqdim etaman.